O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining saylovlardan keyingi dastlabki 12 qadami. Birinchi qadam. Pensiyalar, nafaqa va boshqa ijtimoiy to'lovlar rasmiy belgilangan yashash minimumidan kam bo'lmasligini ta'minlash. Bu borada konstitutsiyaviy me'yorlarni amalga oshirishga intilamiz. Parlamentdagi fraksiyamiz har bir insonning birinchi galdagi hayotiy ehtiyojlarini to'liqonli qanoatlantirishni ta'minlovchi iste'mol savatchasi qiymati asosida yashash minimumi tarifini qonun bilan mustahkamlashga erishadi. Qonunchilik palatasi xalq deputatlari viloyat, tuman va shahar kengashlariga deputatligiga saylovlarda O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi nomzodlariga ovoz berish bilan bizga ishonch bildiring. Biz yuksak ishonchingizni oqlash va oldimizdagi 12 qadamni tashlash uchun qat'iy kurashamiz.